be an amazing place. Feels like a dream. A place of many wonders and full of life. I open my eyes. Earth is our Pandora. Yo Bahovaddin Naqshbandiy qayerga kelib qoldik biz, a? Toj Mahalga keldikmi? Toj Mahalga keldik biz, a? Qayer bu? O'zbekistonning poytaxti Toshkent, dunyoni poytaxti Samarqand, Imom al-Buxoriy maqbarasiga tashrif buyurdik. Eshitdingizmi? O'rta Osiyoda yagona bo'lgan muzey Imom al-Buxoriy maqbarasida joylashgan ekan. Sayyohlarga qulay bo'lishi uchun bu yerga mehmonxonalar ham tashkil etilgan. Bu yerga tashrif buyuruvchi ayollarga ham alohida qulayliklar yaratilgan. Tahoratxona va namozxonalar mavjud. Imom al-Buxoriy bobomiz ilmga chanqoq bo'lganliklari sababli turli davlatlarga bo'lgan. Bulardan O'zbekiston, Eron, Saudiya Arabiston, Turkmaniston, Iroq, Suriya, Misr, ba'zi manbalarda Turkiya ham keladi.